Koronavirusi nima? Agar sizda shamollash tufayli burun bitishi va balg'am bo'lsa, siz koronavirus infeksiyasi tashuvchisi bo'la olmaysiz. Koronavirus zotiljami bu burun bitmasdan quruq yo'tal keltirib chiqaradi. Uxan virusi haroratga chidamsiz va 26-27 daraja issiqda o'ladi. Shuning uchun ko'proq qaynoq suv iching, quyosh ostida tez-tez va uzoqroq vaqt bo'ling. Qaynoq suv dori emas, lekin sog'liq uchun foydali va barcha viruslarda samarali. Virus o'lchami bo'yicha yirikkina bo'lgani uchun uni oddiy tibbiyot maskasi filtrlay oladi. Agar virus yuqtirgan kishi aksirsa yoki sizdan 3 metrcha naridan o'tsa, virus ucha olmaydi, yerga tushadi. Agar virus metal sirtga tushsa, u kamida 12 soat yashaydi. Shu sababli qandaydir metal sirtga, eshik dastaklariga, tutqichlarga qo'lingiz tekkan bo'lsa, sovunlab yaxshilab yuving. Virus mato ustida 6-12 soat mobaynida faol bo'ladi. Oddiy kir yuvish kukuni virusni o'ldira oladi. Kiyimlarni shunchaki oftobda quritib, virusni o'ldirish mumkin. Og'iz va tomoq quruq emas, ho'l bo'lishini har bir inson tekshirib turishi kerak. Har 15 soniyada kam-kamdan suv ichib turing. Nega? Chunki agar virus og'zingizga kirgan bo'lsa ham, ichimlik suvi va boshqa ichimliklar uni qizilo'ngach orqali oshqozonga yuvib tushiradi. Oshqozondagi kislotalar bu virusni osongina o'ldiradi. Agar siz suvni muntazam ravishda ichib turmasangiz, virus nafas yo'llaringizga tushib, o'pkaga o'tishi mumkin. Bu esa juda xavfli. Virus tomoqqa o'tgach, tomoq xuddi anginaga chalingandek qurishi mumkin. 3-4 kun davom etadi. Shundan so'ng virus burun suyuqligi bilan qorishib, traxeyaga o'tadi. So'ngra o'pkaga o'tib, o'pka shamollashini keltirib chiqaradi. Bu jarayon 5-6 kun davom etadi. Koronavirusli zotiljam chog'ida yuqori tana harorati va nafas olish qiyinlashishi kuzatiladi. Burunning bitishi odatdagidek bo'lmaydi. Odamda xuddi suvga cho'kayotgandek hissiyot paydo bo'ladi. Bu holatda darhol vrachga murojaat qilish kerak. Virusni yuqtirib olishning eng keng tarqalgan turi insonlarga teginish, so'rashish. Shu sababli qo'lni tez-tez yuvib turish kerak. Virus qo'lingizda 5-10 daqiqa yashay olishi mumkin, biroq shu qisqa muddat ichida har narsa bo'lishi mumkin. Siz ko'zingizni ishqalashingiz, burningizga teginishingiz, og'zingizga teginishingiz mumkin. Mikrobni yo'qotish yoki uni ta'sirini kamaytirish maqsadida qo'lni tez-tez yuvib turish bilan birga u hali og'iz bo'shlig'ida bo'lsa, o'pkaga o'tishni oldini olish uchun siz tomoqni betadin bilan g'arg'ara qilishingiz ham mumkin. Juda ehtiyot bo'ling va ko'proq qaynatilgan suv iching. Yangi koronavirus yuqqanda belgisi uzoq vaqt namoyon etilmaydi. Shu vaqtda odam boshqalar bilan muloqotda bo'lib, ularga ham yuqtirish xavfi bor. Koronavirus kasalligi o'zini yaqqol namoyon bo'lgunga qadar yashirin vaqti uni 14 kundan 28 kungacha cho'zilishi mumkin. Bu vaqtga kelib tana harorati osha boshlagan va yo'tal tutgan inson shifoxonaga tushgach, uni o'pkasida 50%lik fibroz aniqlanadi va bu endi juda kech bo'lganini anglatadi. Tayvanlik ekspertlar barchamiz har kuni ertalab qilishimiz bo'lgan test sinovini tavsiya etishmoqda. Ya'ni chuqur nafas olib, nafasni 10 soniyadan uzoqroq vaqt chiqarmay turing. Agar siz bu ishni yo'talmasdan, qiynalmasdan muvaffaqiyatli yakunlay olsangiz, o'pkangizda fibroz yo'qligini bildiradi. Bu esa infeksiyaga yo'liqmaganingiz nishonasi. Vaziyat og'irlashganda bu ishni ertalab toza havoda har kuni takrorlashingizni tavsiya qilamiz. Bu tavsiyalardan oilangizdagilar va do'stlaringizni xabardor qiling. Alloh bu kasallikdan dunyoni xalos qilsin. Doimo sog'-salomat bo'ling. Koronaviruslar yuqumli viruslar oilasiga mansub. Ular nafas olish yo'lida oddiy yo'taldan tortib, o'tkir og'ir nafas olish respirator sindromi holatigacha yuzaga keltirishi mumkin. Ushbu viruslarning mutatsiya jarayoni juda tez ro'y beradi. 2019-yilda ushbu virusning SARS koronavirus 2 turi paydo bo'ldi. Uning ustki qismidagi tojni eslatuvchi elementlar sababli olimlar tomonidan koronavirus deb nom berilgan. Koronavirus insondan insonga yuqishining asosiy vositalari yo'tal natijasida yuzaga kelgan havo tomchilari orqali insonlarning bevosita o'zaro kontakti yoki virusli inson tekkan biror sirt buyum yuzasiga teginish. Bunday vaziyatlarda qo'lni yuzga tekkazish natijasida virus yuqadi. Zararlangan inson nazorat qilinmasa, atrofidagi 2-3 yaqiniga darhol yuqtiradi. Boshqa viruslar kabi SARS koronavirus 2 o'z genetik materialini organizmdagi hujayralarga olib kiradi. Ribosoma deb nomlanuvchi ribonuklein kislotasi ushbu virus tarqalishi uchun o'ziga xos mexanizm vazifasini bajarib beradi. Bu mexanizm zararlangan oqsillar ishlab chiqarishni boshlaydi. Uning nusxalari ko'payib, inson organizmi bo'ylab tarqaladi. SARS koronavirus 2 yuzaga keltiradigan infeksiya COVID-19 deb nomlanadi. Aynan COVID-19 yo'tal, isitma, nafas olish qiyinlashishi kabi simptomlarni keltirib chiqaradi. Og'ir holatlarda ushbu infeksiya pnevmoniya, o'tkir og'ir respirator sindrom va buyrak ishdan chiqishiga olib kelib, o'limga sabab bo'lishi mumkin.
Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti ushbu infeksiya yuqtirishning oldini olish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqqan. Eng asosiylarini aytib o'tamiz. Toza bo'lmagan qo'llarni yuzga tekkazmaslik, shuningdek qo'llarni tez-tez sovunlab yuvib yurish. COVID-19 bundan avvalgi boshqa turdagi global viruslardan da ko'proq butun jahon hamjamiyatining e'tiborini tortmoqda. Hozirda barcha harakatlar uning tezkor davosini topishga qaratilgan. Yeah.